Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Pop musiqa qiroli Michael Jackson bilan vidolashuv. Moliyaviy jinoyatlar uchun 150 yil. Amerika mustaqillik bayramini nishonlamoqda. Bu va boshqa rang-barang ijtimoiy, siyosiy mavzular tafsiloti bilan Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi, hayoti va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz yana huzuringizda. Bugun qayerga bormang, kim bilan gaplashmang, qay tarafga qaramang, hammaning og'zida Michael Jackson. Pop musiqa qiroli aks etgan tasvirlar, rasmlar, uning betakror musiqasi, ovozi va raqslari. Michael Jacksonning muxlisi bo'lmagan insonlar ham uning kutilmagan o'limidan afsusda. Insonning qadri ko'p hollarda u o'tganidan keyingina bilinadi deyshadi. Michael Jackson oxirgi 10 yil ichida ijodi bilan emas, jinoiy tergovlar, g'alati ko'rinish va harakatlari bilan omma e'tiborida bo'ldi. 30 yildan oshiq davr mobaynida jahon musiqa sahnasidan tushmagan, super yulduz sifatida olamga dong'i ketgan xonanda 50 yoshida to'satdan vafot etdi. O'limga yetaklagan sabablar aniq emas. Uning yurak xurujiga uchragani ma'lum xolos. Amerika atoqli farzandiga muattam tutmoqda. Siyosiy doiralardan tortib bog'chi bolalarigacha Michael Jackson deydi. U qanday inson edi? Yoshligidan qo'shiq aytib, xalq dili va tiliga tushgan yulduz nega ommani yo'qidan qochar edi? Qora edi nega oq bo'ldi? Qora ekanidan uyalarmidi? Nafratlanarmidi? Nega normal odamga o'xshamas edi? Balki ko'rinishini yangilab, bu bilan irq muhim emasligini, inson istasa rangini o'zgartirish oson ekanini, eng asosiysi uning qalbi ekanini isbotlamoqchi bo'lgandir. Uning boyligi kimga qoladi? Uch farzandi kimning otalig'iga o'tadi? Vasiyatida nima degan? Michael Jacksonning shaxsiy hayoti nega bu qadar sirli edi? Savollarning cheki yo'q. Ular ortida turgan yagona sabab shuki, Michael Jackson musiqiy daho edi. U yozgan qo'shiqlar, ohang, uchgan raqslarni insoniyat hali ko'rmagan, tinglamagan, bilmagan edi. Yoshmisiz, qarimisiz, ziyoli yoki savodsiz, Michael Jackson har kimning yuragida o't yoqa olar edi. Uning maqsadi sevdirish emas edi deydi uning safdoshlari. Michael Jackson odamlarni o'ylantirishni istardi. Umumbashariy mavzular, yaxshilik va yomonlik, tenglik va tengsizlik, oq va qora, to'g'rilik va egrilik, go'zallik va qo'rqinch uning qo'shiqlari mazmuni edi. Michael Jackson o'zini bir yurt farzandi deb bilmas edi. Qo'shiqlarida hokimiyatni savolga tutsa-da, siyosatdan uzoqda yurardi. Biroq g'aroyib insonlar hamisha boshqalar diqqat markazida. Uning nomi va nolalari yer yuzining eng olis nuqtalariga ham yetib borgan. Pop musiqa qiroli abadiyatga kuzatilmoqda. Ammo muxlislar qalbida barhayot. Michael Jackson deydi ular, yulduzlar orasida eng yorqin yulduz bo'lib qoladi. Michael Jackson 2002-yilda imzo chekkan vasiyatida boyligini bolalariga berishni, ularga g'amxo'rlik qilish mas'uliyatini esa onasi Catherine Jackson zimmasiga topshirishni so'ragan. Catherine Jackson 79 yoshda. Michael 9 farzanddan biri. Akalari, opalari, uka va singillari ham musiqa olamida tanilgan insonlar. Lekin Michael ular uchun ham Michael Jackson, eng yuqori cho'qqini egallay olgan artist.